yolumuz nakşsiz dede Dünyada ko'p yaxshi odamlar Siz hammadan yaxshisiz dede Farzandlarni baxtsiz dede Hayotimiz nakşsiz dede Dünyada ko'p yaxshi odamlar Siz hammadan yaxshisiz dede Opchilab ko'nglimga qarab siz hammadan yaxshisiz dada Siz meni bog'imsiz suyangan tog'im to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im bolam deysiz meni deysiz oppog'im siz hammadan yaxshisiz dada Siz hammadan yaxshisiz dada Dardim tinglab topasiz chora Kecha kunduz bo'lib avvora Men aytaman yana ming bora Siz hammadan yaxshisiz dada Farzandlarni baxtsiz dada Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz kommuna mahallasidan tashrif buyurganmiz. Bu yerda Muhammadjon bobomizni 73 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Qizlar Nasiba opam, Sojida opam, Maysara opam, O'g'li opam, Nargiz opam, Nodira opam, Shoira opam, Matluba opamlar nomlaridan. Qolaversa o'g'illari Xudoyberdi akam, kelinlari Madina opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan Muhammadjon bobom xonadonlarida uchrashtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, hurmat va ehtiromli. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan eng mehribon ota, oila ustuni bo'lgan Muhammadjon bobomni davriga taklif qilamiz. Albatta shu yerda bo'lsalar, bitta guldurroq qilsanglar saroz ostida. Rahmat. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlar, tabarruk 73 yoshlar sizga muborak bo'lsa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz sizga bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilarki, ancha bo'ldi bizga murojaat qilganlar. Bizlarni oilamiz ustuni, qiblagohimiz, padar buzurg'vorimiz, tirik qalqonimizda tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Xohladiki, otajonimizga eng aziz sovg'alardan olib kelsangiz. Nimagaki bizlarni otajonimiz biz uchun juda aziz. Juda tabarruk inson. Eng yoshlik, navqiron umrni biz uchun baxshida etgan, biz uchun tunu kun mehnat qilgan otajonimiz 73 yoshlarni qarshi oldilar. Albatta otajonimizga eng aziz sovg'alardan olib kelib, Otajonimizni xursand qilasiz deganlar, birinchi galda mehribon qizlaringiz Nasiba opam, Sojida opam, Maysara opam, O'g'li opam, Nargiza opam, Nodira opam, Shoira opam, Matluba opamlar, qolaversa mehribon o'g'lingiz Xudoyberdi akamlar, keliningiz Madina opamlar, barcha nabiralaringiz nomidan siz uchun dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar albatta guldurroq qilsanglar bilan qabul qilib olasiz. Barcha o'g'il qizlaringizga har doim bosh bo'lib yuring. Har doim yuzingizda, ko'zingizda tabassum bo'lsin. Har kuningiz uyingizda shunaqa to'y tomosha bo'laversin. Xursandchilik kunlar bo'laversin. Xudo xohlasa, yana 73 yil yashangu 100 yoshlarda, 140 yoshlarda qarshi olganingizda yana kelib sizni tabriklab turaylik. Mana shu davramizga yig'ilgan barcha mehmonlar shu yerda bo'lishsin. Davramiz kengaysa kamaymasin. Albatta har bir hammasi emas. Muhammadjon bobo siz uchun bir-biridan mehribon qizlaringiz, o'g'lingiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, otajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, bizlarni qalbimizda sovg'amiz bor. Yuragimizda otajonimizga hech aytolmagan so'zlarimiz bor.
shularni qog'ozga tushirib qo'yganmiz. Albatta otajonimizga o'qib yetkazib qo'yasiz, iltimos qilganlar. Bobojon, mayli mushni o'qib bersam, qancha farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz albatta. Otajonimga deb boshlanibdi. Qadringizga bugun juda yetyapman men. Sabrim tog'on sinab-sinab o'tayapman men. Sabog'ingiz dilga tuyib yutayapman men. Baxtimizga doim sog'lom bo'ling ota. Uzoq umr peshvosini ko'ring ota. Halol topib ustimizni but qilgansiz. Ko'nglimizda iymon xulqin qunt qilgansiz. Bu yo'llarda mashaqqatni siz ko'rgansiz. Endi bugun rohatimiz ko'ring ota. Yuzga kirsak siz yonimda bo'ling ota. Siz tufayli dunyo ko'rib, dunyo bildim. Go'ho to'yib, go'ho g'amgin, go'ho kuldim. Ota dardim qandayligin bugun bildim. Baxtimizga doim sog'lom bo'ling ota. Shodliklarda davra-davron so'rang ota deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta, qo'llar bo'sh bo'lsa guldiroz xatsanglar bilan birgalikda yana bir bor ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmaslar, sizlar shodiyonalar muborak bo'lsa, albatta siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Muhammadjon ota, albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasizga umid etaman. Albatta ishonchim komilki sizda yomon tilagingiz yo'q. Shunday bo'lsa-da albatta ajoyib bo'lgan tortdan ustiga shamlarni yaxshi tilaklar qilib o'chirib berasiz. Marhamat, qolgan o'zgacha albatta qolgan mehmonlar bilan qo'llab-qo'llab qarashtiramiz. Marhamat. Marhamat, albatta siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar. Avvalam aka vaqtimizga sog' bo'ling. Bolalaringiz, ahli oila, Xudo sizga uzoq umr, safar vaqtingizni bersin. Hamisha mana shunday dasturxonlar to'kin, yor birodarlar davrasida o'ynab kulib o'tirsin, Xudo nasib ro'zi qilsin. Allohim jami bandalarni yaxshi tilak niyatlarini yetkizsin, shular qatorida sizlar niyatingizni yetkizsin. Hamisha bolachaqalaringiz ozod bo'lsin, qudamiz sog' bo'ling. Rahmat, guldiroz xatchaklar, albatta rahmat, yaxshi tilaklar uchun sog'u salomat bo'ling. Marhamat, qizlar shu yerda bo'lsalar, birma bir tabriklab olsalar bo'ladi albatta. Lafzalar muborak bo'lsin, har doim mana shu farzandlarga bosh bo'lib yuring, duo bo'lib yuring. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlardan davom ettiramiz. Man hurmat va ehtiromli bobojon mikrofonni sizga beraman. Otajonimizni, padar buzurgvorimizni xursand qilaylik, kayfiyatlarni ko'taraylik deb o'ringan bir-biridan mehribon qizlaringiz, o'g'lingizga, nabiralaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklar sizdan kutib qolamiz. Marhamat. Avvalom bor, xush kelibsizlar. Mana bundan sonra o'tiramiz. Hammamiz
mana shu qizlar, o'g'illar sog' salomat bo'lsin. Mana shu nimaiki niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Xalqparvarlar hamisha sog'lik, salomatlik bo'lsin, tuman boylik bo'lsin. Nimaiki istagan bo'lsa shu istagiga yetsin. Rahmat. Rahmat albatta Gulduroz qasaklardan yemaymiz. Rahmat sog' salomat bo'ling albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni. Xonadon sohiblari qarshi bo'lishmas albatta yaxshi qo'shiq bilan davom ettiraylik zero bayram bayramday bo'lsin. Marhamat yuragida o'tiborlarni barchani davra markaziga taklif etib qolamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq beramiz. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni chiroyli qilib tarix sarvaraqlariga muhrlab qo'yaylik. Marhamat hammamiz yaqinroq turib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz, ham esdalikka qoladi, qolaversa
تعریف سرمانش برگیر بسته مخلط میخواست. مرخبت گرده گنابت پتا سیکسیه.